Hammaga salom, sizlar bilan men Dragon Ball Uz va bu uchinchi qism. Bizni ikkinchi qismida bu yerda portal va bizlar borgan joylar bor edi. Albatta bizni yana qaytadan o'ynaymiz. Uchinchi qism. Etak va yana O'zbekiston kreativ. Mana Survival. Endi ularga bitta narsa, ular mani o'ldirishi taqiqlangan. O'ldirsalar bu o'yindan chiqib ketadilar. Yo'q, yeyibsan. Men o'ldiraveraman, menga baribir. Bu o'yindan chiqib ketasiz, birodar. Nimaga? Sen u qism, ikkinchi qism, birinchi qismda aytuvding. Men roziman. Uchinchi qismda bu aniq o'ldirish taqiqlangan, chunki o'ldiraman, menga baribir. Mayli, ikkinchi bilan birinchi gapirgandirman, lekin uchinchida bo'lmaydi. Yo'q, menga baribir o'ldiraman. Narsangizni nima qilmaslik uchun? Manga beringlar, bu portlatuvdingiz-ku ikkinchi qismda. Nima? Shunaqa. Keyin temirchini uyda boshlab turadi-yu. Temirchi? O'zing olsa. Nima beray? O'sha narsani berib turingda, bitta zo'r narsa ko'rsataman. Og'zi burni ochilib qoladi, birodar. Men o'zi bir daqiqani ichida bordim. Ana bularni beraman. Shunday bilan Keyin nima, temirchini uyda bilan, TNT bilan temirchini uyda turadigan narsa bering. Yo'q. Zo'r narsa ko'rsataman. Qani? Yana bering. Yo'q. Mana beray. Nima? Böyle boshqa narsa yo'q. Böyle. TNT bering. Ha? TNT. Yo'q. Bering. TNT berdim-ku, nima beray? Berdingizmi TNT? O'sha-ku TNT. Yo'q, oddiy TNT deyapman. O'zing bo'lasiz. Yo'q, bo'lmayman. Buni sizlarga bitta fakt ko'rsataman. Bularni nima kerak edi? Bularni ko'paytirishga ovqat bor ekan bu yerda. Ular uchun. Yo'q, ularni yondirib o'ldiraman. Davay yoninglar. Davay yoninglar. Bu narsa sizlarga zo'r faktmi? Evet, yonib ketmasdan. Go'sht, yana pishgan go'sht. Bizlarga pishgan go'sht beradi. Eng zo'r fakt, u TNT tashladilar. Mana, rahmat. Endi bularga buni tilay bitta fakt ko'rsataman. Qaranglar. TNT olib olay, bundan, bundan bo'ldi. Ye, endi mana qaysi joyga qo'ydim uni? O'z qo'ydingiz-a? Yo'q. Kim qo'yadi boshqa narsa? Menda bunaqa narsa yo'q. Bunda zo'r fakt obunachilar. Ularga lekin chiqish kerak bu yerdan. Chiqmasa bedroga yo'q deyman. Ko'rsating-da. Sizni o'ldirmayman. TNT ko'rdingizmi TNT? Sizni o'ldirmayman, lekin bedrog bilan o'rab chiqaman. Menga baribir. Yo'lni o'rab chiqaman o'zi. Kim o'xshasangiz kiring. Ko'rdinglarmi? Zo'r fakt bu. Buni hech kim bilmaydi. Artefaktdan tashqari. Bitta uraymi? Yo'q. Urib bo'lmasin. Chiqdim bor-u. Ha. Kimlar chiqdi? Siz tuxum tug'ibdi mana bu tuxum. Boyagi fakt qo'ylayman albatta. Albatta. Darrov o'lib ketdimi? Voy, ovqatam ketdi. Ebe. Voy. Yo'q, voy, bekor ketdi. Даже ovqatsizam qoldim. Man endi. Yo'q, yo'q, yo'q. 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 Mana jahlim chiqdi, короче. O'lib ketdim. Nimaga? Portlatgan internet bor-u. Narsangiz qolmadimi? Berayin. Yo'q. Man endi pechishman tug'iraman. Yo'q, faqat unaqa emas. Hisobini ko'rish. Yo'q, yo'q, qilolmaysiz baribir. Kichik yo'q, olmayman, a? Yo'q. Yo'q, a? Baribir o'lib ketmayman. Nega? 10 daqiqa bering, birodar. 10 daqiqa bering-da. Berdim. O'ldim aytaman, portlatasizlar. Mana bu kon yonida portlatmaysanmi? Nega kon yonida? Любой joyni sindiradi. Ha. Shunday aytaman-da. Ko'ramiz, o'lib ketarmikan? Suvning ichida o'tirsangiz o'ldirmaydi. Yo'q, baribir undan jon ketadi. O'zi u yerda ko'p-ku. Mayli, biz ana konni bedrock bilan yopib chiqaman. Eshigini faqat ochib Yo'q, qo'yaman. yo'q, unaqa qilish taqiqlangan. Yo'q, yordam bu. Yordam kerak emas, olib tashlang. Yo'q, meni o'zim ishim bor. O'zim o'zingiz bilasiz. Men o'zimga bitta eshik yasab bo'laman. Dedi. Albatta mana bu narsani. O'sha joyga qamab qo'yaman. O'yla endi portlatingda. Zang. O'zim o'zim. She'riyasini o'zimi? Sizni o'zingizmi? Ha, men kon topdim, kon. O'zim mana buni chiroqchaga o'xshagan qoqchani olib olganman. Omad. Oyim, sandiqda ijoza qolmadimi? Kitob qoldi просто. Keyin yanada ko'paytiraman. Hadi bilasiz. Keyin eshigini anaqa bochaman. Eshik yo'q hozirchalik. Keyin ochaman. Tamam. Tez dinam urmaydi. Pastda tezligi. Tamam, ko'paytiringda. Bilmayman. Bilmayman. O'lmaysan? Oxirgi TNT 1 o'tib ketdi. Bay o'tiring. Tamam. Ebe tushib ketdi. Man jonim ham ketmadi. Ebe, qani? Man jonim qani? Bitta jonim ketmadi, короче. Yana bitta ketsinmi? Bitta dona. Asalon chiqardi. O'ldi. Haydi. O'ldimi? Yo'q, ketdimi? Yo'q, bitta ham ketmadi. Ana ketadi. Nima yana ketmadi? Ketmadi, Yo'q. Qancha qilsanglar menga bu kam. Aniq ketadi endi. Bundan hech kim tirik qolmaydi. Ha, birinchi bo'lamanda. Bilmadim. Nimaga tirik qoldi? Sizni qayerga bilaman? Qayerman? O'zi Atikova deb chiqadimi? Yo'q. Menga uni bering daraxt. Daraxt bermaysizmi? Atikova. Alas. Daraxt dedingizmi? Yo'q, kelmas, kelmas. Daraxtmi? Okey. Hazillashdim. Kerak emas daraxt, faroq. Yo'q. G'irromchilik bu. Nima? G'irromchilik. Nima? Men o'ldirdik, men o'ldirdik. G'irromchilik. Men emas. G'irromchilik. Bu tagidan to'sdingiz, g'irromchilikdan biri. Men o'zingiz qildik. To'g'rimi? O'zingiz qildingiz, man sindirmadim. Man tagini sindirmadim. Siz keyin yurayotganim tagini sindirdingiz. Man ketuvdim. Daraxt berasiz, daraxt bering. Berasiz daraxt. Mana zotomni. Кирка bering, da. Berasizmi? Ha. Qanisi? Daraxt, кирка, давай. Yana bo'ladi. Daraxt, кирка. Keyin temir. Yig'lamang. Temirim bor edi. Temirim bor. Nechta? Yig'lamang bo'lam. Shu 10 tacha. Yuzim bu. Temir emas bu. Temir. Ha, yana portatasiz. Ha? To'xtang, 10 daqiqa berasiz. 10 daqiqadan taxlayman. Sal pastga ham qurishim mumkin menga baribir. Sal tirik qolmaysiz. Tirik qolaman. Agar men гений bo'lsam. Гений lar tirik qolgan, bilasizmi, birodar? Bilaman, lekin siz aniq tirik qolmaysiz. Obunachilar like Uy! bossa, man tirik qolaman. Yo'q, nimaligini bilaman men. Ikkita qo'rqinchli odam bor. Uy, o'lmasam kerak. Bugun mana sizlar buni olib bo'laman. Uxlagan joyingizni portlatasizlar? Да. Ular bo'yta joyini portlataman. Sol osonga chiqadi. Ha. Bizda tilam qolmaydi. Ko'ramiz, ko'ramiz. Yonga nima qo'yapsiz? Ha, suv bo'lmaydi ekan nimaga? Man sizni o'ldirishim. Sizlar Tezroq bo'ling, vaqtingiz kam qolyapti. Bo'ldi. Zo'rman, zo'r. Obunachilarga zo'r narsa o'rgataman. Vaqt tugayapti. 1 minut qoldi. Lava ko'rdim. Atagim sindirib. Tamam, zo'r narsa topdim. Voy, man 1. to'xtayman, bitta zo'r joy topdim. Man topdim. TNT bo'l, aytib qo'y. 1 2 3. Ketdi. Tayyorlamaganman. Menga baribir. Bosaymi? Bosaymi? Bosdim. Bosdim. Ey, ey! Sindirish mumkin. Qancha qo'ying, man sindirayman. Necha tez o'g'lim topdingiz, mayli, hay. Hisob bering. O'zingizga ehtiyot qiling. Dars oling. Yo'q. Man tirik qoldim. O'zay tuzoq yana qo'yaman. Bu yerda tilam qolmadi-yu. Nima bo'ldi? Nima bo'libdi? Men bilmadim. Nima olasiz? U yana dom. 1 2 3 ketdi. Bilmaysizmi? Ana. Olmadim. Bo'ldi. Bo'ldi, tugadi. Jonim kam mana. Bir som olasiz lekin. Nima bo'ldi? Ha, tirik qoldimmi? Bitta qo'ysam olasiz. Qo'yaman, menga baribir. Nimaga? Men mumkin. O'lishga tayyormisiz? 1 2 3. O'ladigan ahmoq yo'q. Sizda o'ladigan. 2 o'lsa? Da. Tushib ketdim. Shu sabab, shu sabab. Shu vaqtga barchalar bo'ldi. Video 3-qismda tugadi. 3-qismgacha ko'rgan bo'lsangiz, sizlarga rahmat. Mayutdan. TNT portlatmadi. TNT oxirgi raund edi bu. Bu raund tugadi, yana raund qo'shdik. G'urumchilik. Hammasiga yozamiz. Shuncha TNT portlatib turib mana bu suvga tushmadi. Bola sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bilaman, Dragon Ball o'zi bilan.